Hamma salom, my любимые подписчики. Farhad skiriga oshirgan molga keldik. Shundoq kirishinglar bilan sizlar katta kutib oladi. Shunaqa eskalatordan tepaga chiqib, sizlar to'g'riga qarasanglar, Sansay magazini sizlarni kutib oladi. Magazin katta ekan, kirishinglardan oldin chegirma deb yozilibdi. Yuringlar, sizlarga обзор qilib, ценник larni tanishtirib chiqaman. Bu tarafda kattalarniki, bu yerda всякий заколочка lar, ремень lar. Man sizlar ценник larni yaqinlashtiryapman. Sizlar ko'rmovishinglar uchun shunaqa chiroyli narsalar bor ekan. Вообще zo'r. Bu yerda серёжка lar и bo'yniga taqadigan narsalar bor ekan. Menga shunaqa yoqdi. Bu yerda детский отдел, bolalar uchun olsanglar bo'ladi. Onam aytgandek, bular качество si shunaqa zo'r ekan. Ценник larni yaqinlashtiryapman. Shunaqa zo'r, шикарный ценник lari. Bu yerda oyoq kiyim o'g'il bolaniki va qiz bolalarniki. Uchta parasi va beshtasi bor bu yerda ham. Har xil носки lar shunaqa chiroyli. Bu kichkinalarniki ham bor, kattalarniki ham bor. Aytaymi, faqat biz детский отдел oldik. Детский отдел shunaqa ko'p narsalar ekan. Sizlar ko'rib ko'ringlar, qizlarga hammasi bor. O'g'il bolaga ham bor. Bu yerda penallar shunaqa ko'p. Shapkachalarni qaranglar, yoqib ketdi asalligini. Bu yog'ini o'zim обзор qilib bermasam, чё-то qizim rosa charchab qolyapti. Keyingisi ishtonlari judayam momiq, shiringina ekan. Bunda hozir mana shu русалочка ko'rpa, ko'rpalari ham judayam arzon narxlar. Marvelni bilmagan bu odam bo'lmasa kerak. Bu firma Spiderman kiyimlariga qilingan, Spiderman rasmlari tushirilgan. Bolalar rosayam yaxshi ko'rib kiyadi. Bunda qizlar uchun тапочка lari домашний. Bu сумочка ni qizim olib bering deb qo'ymadi manga, hozir oxiri oldirdi. Bu o'g'il bola uchun kiyimlar, har xil yostiqchalar, har xil игрушка joy отдел i bor ekan, judayam tanlov ko'p. Nimadirlarni tanlashga harakat qildi. Bu yerda ozgina bo'lsa ham fizkultura uchun kerakli narsalar. Qaranglar, voy, shirinligini qarang. Ona duvuradi bu qiz. Idish dovoliga kirib o'zim chiqib ketgim kelmadi shu idish dovoladan. Harna qoshiq bo'lsa ham olaylik dedik. Cho'chuvlar, yostiqchalar, har xil uyga kerakli narsalar bor ekan. Shularni ko'ryapsizlar, qaranglar. Bu aynan shunaqa katta magazin ochilgan. Shu magazinda shunaqa narsalar ko'p и kichkinagina joyi мужской отдел qilingan. Мужской da hamma narsa bor kerakli, narxlari super.